Yaxshi ko'rmay qo'yding meni. Negadir? Shunday ham bo'lishi mumkinmi? Sen ayt. Shuncha qizg'andimi shodlikni taqdir, shuncha oz qildimi baxtimni qismat. Yaxshi ko'rmay qo'yding meni. Va ajab. Shundayin yakundan karaxt lolman. Yashin urib kuygan daraxtga o'xshab tutab tugayotgan aftoda holman. Yaxshi ko'rmay qo'yish mumkinmi birdan? Axir ishq hech qachon tuzalmas dard-ku. Sevib qoldim seni deya aytmasdan avvalo rostdan ham sevmoqlik shart-ku. Yaxshi ko'rmay qo'ydim deya olsang ayt. Kimnidir tiriklay o'ldirsang o'ldir. Yongan ko'priklardan o'tib ortga qayt illo. Ishq so'nggigacha olovli yo'ldir. Yaxshi ko'rmay qolish eng oliy farmon. Hakam qonunlarni yoddan bilganday. Bu ham til uchida aytilgan yolg'on. Seni yaxshi